Assalomu alaykum, mana BKK TV kanalining aziz obunachilari, bugun biz o'z vloglarimizni boshladik. Mana biz hozirgina Afsona vodiysiga yetib keldik. Haqiqatan Afsona vodiysi. Vaqti dahshat hammay. Assalomu alaykum, mana BKK TV kanalining aziz obunachilari, bugun biz o'z vloglarimizni boshladik. Mana biz hozirgina Afsona vodiysiga yetib keldik. Haqiqatan afsonalarga boy vodiydamiz. Judayam ko'pchilik odamlar bo'yapti, mana xalq aholi hamma-hammasi o'shatdi. Mana qolgan darslarimizdan sekin davom etib videoni tomosha qilsalaring, ko'rib boraverasizlar. Дахшат, там его на горле, там, а на макиюте. Торсы. Одам, джудем, джудем, торсы. Вообще, кучерево. И балан точка, наверное, мы там заложили, шу точка, наверное, балан трогаешь там. Адамлар көп, жүрген, көп бізді. Ең балан тучкасынамыз, өже ғайым келіп. Мелиса кем скипал, вон сам хамил, да чутки хл, огонь болел, да, сускин, очередь, мороз, модом, да, джудем, куб болел, ну, порт, что нас, да, ну, пускай барбар, блес, да.